Sanamay. E, burgacha, to'y kerak to'dalar. Onangni emmagasan bu boychani urganingni binningdan chiqarib olaman, qarab tur. Juma aka, eslaysizmi, Jo'rabek akam sizni siynan cholib qo'rqituvdi. Ha, qo'rqituvdi. Короче, qas qiyomatga qolmaydi. Borib alamingizni olamiz. Давай. He, burchakdagi bochka bor-ku. Ha. Ana shuni ichiga kirib olasiz, man Jo'rabek akani jo'nataman, fa deb qo'rqitasiz. Mayli, uka. Boring. Mana shu musorni bochkani ichiga to'kib kelarkansiz, ustobo aytdilar. Ani ustub aytdilarmi? Aniq, manga ishonmaysizmi? Nima qilyapti? Ey aka, o'ylay agar bilmagan edim. Menga maydacha aytdi. Ular nima gunomdan o'l markazini qo'tiraman. Ay, nima qo'tiraman qarab. Juma aka, qo'yavering, men keyin chiqmayman, kechiring. Ana neshaga ertalab ketib turaman, tushundingmi? Hasan buvichi, tushsam mazangni qochiraman. Yana shu kimshakcha shuntakalik qilyaptimi? Ey, ko'nimga dedim, musur bochkaga kirgizib ustiga musur to'kib o'tiribdi-da. Ha, nima kirasan musur bochkaga? Qayerga kiring deganiga kiraribman-da, qaydan bilaman jo'ra? Sen ham kessakda, ha? Ey, qayerga qarasang shu qo'shiqcha jonga tegib ketdi bor-ku. Mana televizordan ham aytyapti-ku. Uyga borsam bu radiodan ham eshitib ketaman. Mana she'rimga kelib ketdi. O'yla. O'zi bilasanmi, yemagan qo'shiq. Umuman jo'qmaydi menga. Unga Bobur Mansurov bilan olgan. Durdona ham oldi, bildingmi? Yo'q, e? Ha? Ha. Mana bunday chalag'ib yotibdi. Bolalar, ustamisizlar? Ha, biz usta. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Qalaysiz? Tinchlikmi? Tirigimi, nima jo'ra? Tinchlikmi? Siz anu sanami, sanami, o'q sanam. A, o'sha, qo'ying. Aka, bitta shu qo'shig'ingizni aytib bering. Sal ishim zarurroq. Bitta mashinani ko'rib beringlar. Bolalar. Yurakdan muxlis, boshqacha muxlis biza. Ey aka, biza borku to'rt burchak muxlis biza sizga. To'rtburchak? Ha. A, unaqada shu qo'shiqni mashinada qo'yib beraman. Bo'ladimi? Mayli. Sanamay, sanamay, ah sanam, mohi tavoni, hiramoni sanam, ah sanamay, sanamay, ah sanam, mohi tavoni, hiramoni sanam. Bolalar bo'ldimi? Bo'ldi qilinglar, iltimos. Mashinamni O'g'lim ko'rib aka, bitta trenddagi qo'shig'ingizni aytib bering. Qaysini yana? Ha, to'pti. Allohga mut movit deb aytasiz-ku, ana shuni ayting. Nima? Ha, bular kessak. Ah sanamay, sanamay, ah sanam.